Azizbek Hamidov Toshkentdan bitta artist chaqirganmiz. Biz Azizbek aka Hamidov sizlar uchun bitta ashula aytib beradilar. Marhamat Azizbek aka. Kela qoling. Qarsaklaringiz ostida kutib olamiz. Marhamat. Assalomu alaykum. Tavallud ayyomingiz muborak bo'lsin, otajon. Yuzlarga kirib yuring. Shunaqa yaxshi inson doim yoningizda tursin. Siz uchun ota haqida bir qo'shiq aytib beramiz. Ilohiy farzandlaringiz hech qachon yig'latmasin. Doim sevinch ko'z yoshlari oqib tursin ko'zingizdan. Marhamat. Hozir bu qo'shig'imizni, ota haqidagi qo'shig'imizni sal anaqasi musiqasi yo'q bo'lib qoldi. Shunga jonli aytib beraman. Baribir jonli jonlikda to'g'rimi? Olqishlar turasizlar. Nomus bilan or bo'lmas. Otasini yig'latganni Nomus bilan or bo'lmas otasini yig'latganni dasturxonda non bo'lmas otasini yig'latganni otaga doim so'zlar os nasihatin quloqqa os otaga doim so'zlar os nasihatin Kulağa az Azarlama işin yürmez Otasını yığletken Azarlama işin yürmez Otasını yığletken Sözlerde manı bulmaz Aşnanını tanı bulmaz Sözlerde manı bulmaz Ovqatini ta'mi bo'lmas To'y hashamda o'rni bo'lmas Otasini yig'latganni To'y hashamda o'rni bo'lmas Otasini yig'latganni Ota qarg'ishi bir olmas Teksam agar yiqtmay qo'ymas Otam qarg'ishi bir olmas Teksam agar yitmay qo'ymas Alloh ham panohga olmas Otasini yig'latganni Xudo ham panohga olmas Otasini yig'latganni Otasini yig'latganni Otasini yig'latganni Ota haqida aytdi, yana bitta ona haqida ham aytib beraylik. Maylimi? Onajon uyingiz sog' bo'lsin. Otamiz bilan uzoq umr kechiringlar. Farzandlaringiz baxti kamolini ko'ringlar. To'kir soching yayrasindi Armonlarga to'lmasin hech ko'ngil Omadimni hadya etdi qarang taqdir Yaxshi kunlar yaqin kelib qoldi ona Ko'zlarimiz dardli yoshga to'lgan edi Dilda tashvish jonimizdan o'tgan edi Yurak sho'rlik barchasiga ko'ngan edi Yaxshi kunlar yaqin kelib qoldi ona Hammasi borligingiz ona Hammasi sizni duoyingiz ona Baxtimga omon bo'ling xasta bo'lmay ona Thank you.
yaşlar, yaşı günler, yakın gelip kaldı ona. Gökünü tutup gider edin daimgiz, acınlarga yaşırıngen çırayıngiz. İcabetin topuk verce duayıngiz, yaşı günler, yakın gelip kaldı ona. Rahmat katakon bir oğuz taklif diganımızga keldiler Toshkentdan 2 kunlik mehmon bo'lib shuni olib kelaverdik shuni ham bu kishini ham rahmat sol bo'linglar qarsanglaringiz bitta bu kishiga rahmat sol bo'linglar rahmat katakon bayram muborak bo'lsin.